Auzubillahiminash-shaytonir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalatu vassalamu alayka ya Rasululloh. Robbim Alloh, suyukligim Alloh, menga Muhammad Alini berganing uchun, shuni chiroyli qosh ko'zlari uchun, ko'zimni nuri, qalbimni bahorini berganing uchun senga cheksiz hamd va sanolar aytamiz. Muhammad Alimiz boy bo'lsin, badavlat bo'lsin. Qadamlari yetgan sahrolari bog' bo'lsin, bo'ston bo'lsin, chamanzor bo'lsin. Qaysi ishga qo'llarini ursa, gur kirasin, yashnasin, yayrashsin. Qarshisida ochilmagan eshiklari qolmasin. Ka'batullohning eshiklari ochilsin o'g'limga. Donoligiga donolar, zukkoligiga zukkolar, boyligiga boylar muhtoj bo'lsin. Butun dunyo shunga muhtoj bo'lsin. Ha, o'g'lim, suyukligim, mehribon Robbim o'g'limizga Sulaymonni boyligini, Yusufni chiroyini, odam atoni umrini, Muhammad sallallohu alayhi vasallamni qalbini bersin. Suyukligimga vaqti soati yetib, soliha bo'lgan, muslima bo'lgan, qoriya bo'lgan, go'zal, latofatli, na ko'z ko'rgan, na qo'l tekkan bir go'zal, suluvdek qizlar uchrasin. O'g'lim faqat jannatda jannatiylarni jannatiysi bo'lsin. Qiyomatda bizga boshimizga toj kiydirib, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'lishday unvonni nasib ettirsin. O'g'limiz boy bo'lsin, badavlat bo'lsin, ko'zlarimizni quvnatib, zabonimizni sayratib bersin. Allohu akbar.